Hurmatli obunachilarimiz, puli yengilroq, oilaviy, uzoqroq joyga chiqishimga yengilroq mashina qilib bering, yengilroq mashinalarni ham обзор qiling, puli yengil bo'lsa ham yettita o'rindiqli mashinalarni обзор qiling deb bizdan so'ragan obunachilarimizga mana Kia Carnival. Yili nechi, aka? 2006. 2006. Yurgani qancha? Yurgani ноль пробег, yangi motor bosganmiz, Santa Fenikini. Yangi motor, moy, motor, коробка, ходовой larda ish yo'q. Avtomat, mexanikami? Avtomat. Avtomat, a? Bularni mexanikasi ham borda. Ha. Краска endi bor. Краска bor, 10-15% bor. Bor, a? Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Nechi pul so'rayapsiz? 7300. 7300, a? Endi qarang, MBM bazar profiliga qo'yamiz, shunday qo'yamiz, sotilib ketsin. Endi sotaman deb keldik, sal arzonroq ayting, insof bor, barakasi bor. Qo'lda oling, to'g'ri. Nechi pul qilib berasiz biz obunachilardan kelsa? Endi biz Qo'qonda 7000ga bermadik. Hop, 7000ga bermadingiz. Nechi pulga berasiz menga? Endi shu 7000ga beraveramiz. Bermagan 6900 ga qo'yamizmi? Qo'yaveramiz. 6900 ga. Nomerni ayting. 91lik. 91lik. 684. 684. 59. 59. 12. Ha, 91lik 684 59 12. Генеральный давленность bo'ladimi? 10 marta ham bo'laveradi. Bo'laveradi, dokument tamom bo'lmaydi. Tog'am o'zimizga o'xshagan jaydar odam ekan. Mana Kia Carnivalni o'zlaringda savdosini qildik sizlarni guvohliklaringda. Bemalol bizni MBM bazar profiliga o'tib, layk va подписка bosib qo'yinglar, bunaqa shansdan o'tkazib olmaslik uchun.